Bo'ydoq bo'lsang ham qiyin-da. Onangning uylar uchaman desam ishonmadimi butun qishloq? Men uchaman! Men sizga necha marta aytdim, Arab aka ucholmaysiz deb. O'zi uchadigan vaqtingiz ham kelib qolgan bo'lsa. Ha, jicha shamol to'xtab qoldi-da. Ha, qo'y yog'iga o'xshaysiz. Bitta qiz topgan mashinaga sovchilikka borib kelaylik. Ha, yur, yur, yur. Kelinglar. Xo'p, sizda bir dumbil, sumbul bor ekan. O'shanga eshigingizni shipirgani keldik. Erkak ish qiladigan ishni qilaylik. Big'illatib qolma, indamay o'tir. Sovchilikka keldik. Kuyov bola qayerda ishlaydi? Qayda ishlashni bilmayman-u, bu onang emgirdi miyasi zo'r ishlaydi ona. Uyalma, erkak kishisan. Uy joyi bormi? Yaqinda Xonsaroydan Ramazon tuhfasi bo'lyapti. O'shanda har bitta loyiha uchun 25% gacha chegirma bo'lyapti. Ana shu uydan bittasini big'illatib qo'ygan ota o'g'il. Maqtashmasi xudo, kuyov bola juda farosatli. Farosati vich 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 qilib turadi. Endi mol sotsa aybini aytib sot deyishadi. Qizim ozgina eshitmaydi. Napas olsa bo'ldi-da, to'g'ri, Arab aka. O'zingni bos. Chaqiring chiqani ko'raylikchi. Qizim choy olib kel. Qizim! Aytdimi eshitmaydi deb. Ha, bo'ldi, tog'a qiynalmang, o'zim chaqiraman. Ko'zim chiq, ko'z qani, ko'z qani. Bosmang, bosmang, bosmang. Qani ko'z, ko'z qani. To'xtang. Bitta ko'rib olaylar. Ha, so'rintaydi ekan. Mishig'i yeb ketmasin, qarang, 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 qarang.